Bu yoq havo beradigan tarafi, toza havo. Bu yoq ishlatilgan havoni olib ketadi. Ventilyatsiya. Katta joy. Ha. Bu kiraverish. Mana trassasi mana shu yerdan o'tyapti yarmi. Sanuzelda bitta. Koridorda bitta. Mana bu ikkiga bo'linadi. Ikkita koridor. Раздевалка. Mana bu yerdan ko'chadan bittasi kiryapti, toza havo, bittasi chiqib ketyapti. Mana katta gofr. Mana bular bu yoqqa qarab felli narashit qilingan. Mana toza havo podachasi. Mana bu ishlatilgan havoni olib ketadi tepadan. Katta apparati. Шумоглушитель. Bundan kollektorga kelyapti. Mana bu ishlatilgan havoni olib chiqib ketadi. Bunisi toza havo podachi. Teploobmennik chillerga ham ishlaydi, отоплениеga ham ishlaydi. Ikkalovi ham ulanadi. Yozda muzdek havo haydaydi, qishda issiq havo. Ha. Bu xonaga ham bitta bor. Ya'ni slifi bor bitta, konsert, mana bunda ham konsert bor.